Salom, sizlar bo'lishi Dream. Lekin skinim unchalik Dreamga o'xshamaydi. To'g'ri, lekin bugun horror, adashmasam. Agar mod qo'shilgan bo'lsa, rostdan ham horror. Hozir mod qo'shilganmi yoki yo'q, shuni sinab ko'ramiz. Lekin xafa bo'lmaysiz, hozircha ko'rib turaman. Hoziroq menimcha ham horror. Qani zombi qani? Nima zombini tuxumi va uni ahvoli. Bugun narsa survival bo'lsa kerak. Qaranglar unga. Mayli do'stlar, bugun survival do'stlar. Mod qo'shilmabdi, sababi bu dahshatli mod shunchaki. Xotiram ko'tara olishiga ishonmasdim. Lekin qo'shilgan, qo'shildi-ku deb hayron qolibman. Shuncha zombi tuxumi boshimga uraman. Bugun survival bo'lsa kamiga. Menimcha ham bu вообще menga kerak emas. Yemayman men buni. Yo'qol. Do'stlar, shortslar chiqardim. Bu video kanalimda 100-video bo'ladi. Do'stlar, bu video kanalimdagi eng 100-video, lekin aqalga islom chiqardi. Nechinchi video deyim? 300-chi nechidirchi video, 317-videosi bor unda. Lekin menda qaranglar, qancha undan kam. Endi 100-video yetib keldi, lekin undan baribir ko'p, obunachim ko'p. Nimaga bilmadim. Do'stlar, bu adashmasam Minecraftni Craftsman 2 faqat sal yangilangani. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Chunki biz yoz oxirigacha, endi men maqsad qo'ydim, yoz oxirigacha men 200 ta bo'lsam zo'r bo'lardi. Yoz oxirigacha men 200 ta qilib bera olasizlarmi? Hali yoz tugashiga ancha bor do'stlar. Shuni ham aytishim joizki, hali yoz tugashiga qancha bor. Sizlarga obuna bo'lish uchun vaqt hali ko'p. Iltimos, kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar, shortslar ko'radigan odamlar ham. Va shuncha tosh yetadi. Mana shu maytroqqa olib tursak, maza qilib o'ynasak-da. Do'stlar, men hozir eslagan qurollarim qanchaki sizlarga. Lekin birinchi o'rinda kirka. Çok kirkam sinay deb qoldi. Do'stlar, endi ko'rdim, ertaga bular qilmayman. Mablag' yo'q, Вообще menga bular kerak emas, men asboblar. Mana bu taxtali narsalar menga вообще kerak emas. Endi ketamiz deb turganda kon bor ekan. Avtoshaxta modini qo'shishim kerakmi nima? Avtoshaxta modini qo'shsam Creeper yaramas. O'rgimchak bilan. Yo'q, bu yerda spawner bor. Spawner bor. A, qoch. Qoch, qoch, qoch. Qoch bu yoqdan, qoch. Qoch. Bu yoqda aniq spawner bor. Do'stlar, lekin hali bora olmayman. Chunki do'stlar, shunchaki dalam chiqib ketadi. Biz 41 jonimni. Chunki joncha bilan yurib yaxshi. Qochdik bo'ldi. Menimcha bu videodan keyin jon ketsa lucky blockka olaman videosini chiqarsam kerak. Bu bunaqa maqbara topib olib bu yerda esa qani ketdik, nima bor ekan? Mana shunaqangi yozuv bo'ladi. Lekin menga hozircha umuman oltin kerak emas, temir kerak menga. O kattakon arilarni ini. Oh, zo'r. Bu yerda oq gul bo'ladi, tavsiyasi yer deyotgan bo'ladi. Agar uni siz eksangiz, topshiriq bajarish kerak. Boya ekib bo'lyapti bo'lsa, bu qanaqa qilib turibdi? Nima? Minecraft qonuniyatimi bu? Lekin mana bu Nether portalida aniq bo'ladi. Chunki bu Netherga olib boradigan portal. Do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Uchqunchalar ham taralib turibdi. Faqat men noto'g'ri joydan kirdim. Sal kirishim kerak edi. Oh. Menimcha bo'ladigan joydan kirdim. Hozir o'lsam kerak do'stlar. Lavadan Dream o'lib ketdi. Yo'qol, qasos olasanmi sen ham? Boshqa hayvonlarga o'xshab qasos olasan deyapman men. Ha, bunisi urmaydi ekan. Men hayvonlar modi bilan o'ynayapman. Shuning uchun ham har xil hayvonlarning ko'rinishi o'zgargan. Просто так. Nima bor, hech narsa yo'q. Do'stlar, o'ng video sal cho'zilib ketganroqqa o'xshaydi, lekin do'stlar video qiziq bo'ldi deb o'ylayman. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar do'stlar. Biz tezroq 100 ta bo'lishimiz kerak, 100 ta videoda 100 ta obunachi bo'lish shunchaki dahshat. Bu zo'r degani. Iltimos, juda ham muhim, yoz oxirigacha biz tezroq 1000 ta 200 ta bo'laylik.